Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda UzAuto Motors avtomobillar qabristoni haqidagi xabarlarga rasmiy izoh berdi. Kurskda Ukrainaning 10 mingga yaqin askari bo'lishi mumkin. Biden: Kursk hujumi Kreml uchun katta muammo. Rossiya Ukrainadan qo'shinlarining bir qismini olib chiqadi. Kursk viloyatida qancha rus taslim bo'ldi? Taliban AQShning sobiq bazasida yirik harbiy parad o'tkazdi. Qirg'izistonda Salimboyvachcha bilan aloqador 2 kishi qo'lga olindi. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Kurskda Ukrainaning 10 mingga yaqin askari bo'lishi mumkin. Forbes: Rossiyaning Kursk viloyatida Ukraina qurolli kuchlarining 10 mingga yaqin askari bo'lishi mumkin. Bu haqda Forbes yozmoqda. Nashrning qayd etishicha, chegara zonasi bo'ylab Rossiya qo'shinlarining shimoliy guruhida 48 mingga yaqin askar bor, ammo ularning aksariyati Ukrainaning Volchinsk shahrida bo'lib, Kurskdagi jang hududidan taxminan 150 km uzoqlikda joylashgan. Ukraina qo'shinlarining 22 va 88-chi mexanizatsiyalashgan brigadalari va 80-chi havo hujumi brigadasi Kursk viloyatidagi janglarda qatnashmoqda. Yirik to'qnashuvlar Darino, Gagalyovka, Meloviy, Nikolski aholi punktlari yaqinida hamda Kiyev ishchi kuchining salmoqli qismi to'plangan Sudjaning g'arbiy chekkalarida sodir bo'lmoqda. Operatsiya natijasida rossiyalik qo'shinlarning Kurskga ko'chirilishi tezligi va Ukraina qurolli kuchlari jangchilarining katta yo'qotishlar xavfi ostida qolib ketmasligiga bog'liq. Rossiyada Kursk viloyatidagi vaziyat federal favqulodda holat sifatida tan olingan, deyilgan xabarda. Rossiya favqulodda vaziyatlar vazirligi esa mintaqada federal favqulodda holat e'lon qildi va dastlab to'qnashuvlarni qo'poruvchi guruh ishtirokidagi kichik hodisa sifatida baholadi. To'qnashuvlar joriy yilning 5-avgustdan 6-avgustga o'tar kechasi Ukraina Rossiyaning Kursk viloyatini o'qqa tuta boshlaganidan so'ng Sudja shahri yaqinida keng ko'lamli hujum boshlanganidan keyin yuzaga keldi. Rossiya Ukrainadan qo'shinlarining bir qismini olib chiqadi. VCG: Ukraina qurolli kuchlarining Kursk viloyatidagi hujumi tufayli Rossiya o'z qo'shinlarining bir qismini Ukrainadan olib chiqib ketmoqda. Bu haqda Amerika rasmiylariga tayanib Wall Street Journal xabar berdi. Nashrning qayd etishicha, bu Kiyevning bostirib kirishi Moskvani o'z kuchlarini qayta to'plashga majbur qilayotganining birinchi belgisidir. VCG ma'lumotlariga ko'ra, Qo'shma Shtatlar hali ham bu qadamning Rossiya uchun ahamiyatini aniqlashga harakat qilmoqda. Shu bilan bir AQShning bahosi Ukraina qurolli kuchlarining Kursk viloyatiga kutilmagan bostirib kirishi Rossiya qo'shinlarini Ukrainadan uzoqlashtirgani, bu yerda Moskvaning ishchi kuchi va texnikasi bo'yicha ustunligi unga bir necha joylarda oldinga siljish imkonini bergani haqidagi Ukraina rasmiylarining bayonotlarini mustahkamlaydi. Taliban AQShning sobiq bazasida yirik harbiy parad o'tkazdi. 14 avgust kuni Taliban Afg'onistondagi AQShning sobiq harbiy havo bazasida hokimiyatga qaytganining 3 yilligini nishonladi. Bu haqda The Straits Times xabar berdi. Taliban qurolli kuchlari Sovet davridan qolgan tanklar va artilleriya qurollarini AQShning Bagramdagi sobiq harbiy bazasi orqali olib o'tgan. U yerda parad va nutqlar uchun yig'ilgan yuzlab odamlar orasida Xitoy va Eron diplomatlari ham bor. Sobiq Bagram bazasi bir vaqtlar 20 yil davomida Tolibonga qarshi AQSh boshchiligidagi operatsiyalar uchun asos bo'lib xizmat qilgan. Paradda AQShda ishlab chiqarilgan bronetransportyorlar, vertolyot va qiruvchi samolyotlar ham olib o'tilgan. Tolibon kuchlari 2021 yilning 15 avgustida poytaxtni egallab oldi. Yubiley afg'on kalendarida bir kun oldin nishonlanadi.
UZ Auto Motors avtomobillar qabristoni haqidagi xabarlarga rasmiy izoh berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda avtomobillar qabristoni bor degan videorolik tarqaldi. Bu ma'lumotni UZ Auto Motors kompaniyasi rad etdi. Video Andijon viloyatining dilerlik markazlaridan birining hududida avtomashinalarni yuklash jarayonida haydovchi tomonidan suratga olingan, deyiladi kompaniya xabarida. Shuningdek, UZ Auto Motors kompaniyasi O'zbekiston qonunchiligida ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda yolg'on xabar tarqatganligi uchun ma'muriy javobgarlik belgilanganini ham eslatib o'tgan. Foydalanuvchilarga ma'lumotlarni UZ Auto Motors kompaniyasining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sayti va sahifalari orqali bilish tavsiya qilindi. Kursk viloyatida qancha rus taslim bo'ldi? Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy yuzlab rossiyalik askarlarning taslim bo'lgani va ularga insoniy munosabatda bo'lganini e'lon qildi. Shuningdek, u Ukraina qo'shinlari Rossiya Federatsiyasining Kursk viloyatidagi 74 ta aholi punktini nazorat qilishini ma'lum qildi. Bosh shtab boshlig'ining ma'lum qilishicha, bizning qo'shinlarimiz Kursk viloyatidagi 74 ta aholi punktini nazorat qilmoqda. Yuzlab rossiyalik askar allaqachon taslim bo'lgan va ularning barchasiga insoniy munosabatda bo'ladi, dedi Zelenskiy. Ukraina qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni Aleksandr Sirskiy Zelenskiyga Ukraina qurolli kuchlari guruhlari Kursk viloyatida harbiy amaliyotlarni davom ettirayotgani haqida ma'lum qildi. Sirskiyning so'zlariga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari hozirda 1000 kvadrat metrga yaqin maydonni nazorat qilmoqda. Ukrainaning Kursk viloyatiga hujumi boshlanganidan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda taslim bo'lgan o'nlab rossiyalik askarlarning videolari e'lon qilindi. Ular orasida Checheniston maxsus kuchlari Ahmad jangarilari aks etgan videolar ham bor. Bayden: Kursk hujumi Kreml uchun katta muammo. Qo'shma Shtatlar prezidenti Jo Bayden Ukrainaning Rossiyaga hujumi Rossiya prezidenti Vladimir Putin uchun haqiqiy dilemmani yaratishini aytdi va AQSh rasmiylari ukrainaliklar bilan doimiy aloqada ekanligini qo'shimcha qildi. Bu haqda Reuters agentligi xabar berdi. Ukrainaning Kurskga bostirib kirishidan maqsad Rossiyani transchegaraviy hujumdan himoya qilish uchun Ukrainadan qo'shinlarini olib chiqishga majburlash, deydi AQSh rasmiysi. Qayd etilishicha, Ukraina Rossiyaning 2022-yil fevralda boshlangan bosqinini qaytarishga urinayotgani sababli AQSh Ukrainaga asosan mudofaa maqsadlari uchun mo'ljallangan milliardlab dollarlik qurol-yarog' yetkazib bergan. May oyida Bayden Kiyevga Ukraina shimoli-sharqidagi Xarkov shahriga qarshi hujumni qo'llab-quvvatlayotgan Rossiya ichidagi harbiy obyektlarga nisbatan AQSh yetkazib bergan qurol-yarog'larni ishga tushirish ruxsat bergan edi. Oq uyning aytishicha, Ukraina Rossiyaning Kursk viloyatiga bostirib kirishi haqida oldindan ogohlantirmagan. Rossiya kuchlari Ukraina qo'shinlariga raketa, uchuvchisiz samolyotlar va havo hujumlari bilan javob qaytargan. Oq uy matbuot kotibi Karine Jean-Pierre Einforswon bortidagi jurnalistlar bilan suhbatida Vashingtonning operatsiyaga aloqasi yo'qligini aytdi. AQSh rasmiylariga ko'ra, Vashington Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyning maqsadlarini hali o'rganmoqda. Qirg'izistonda Salimboyvachcha bilan aloqador ikki kishi qo'lga olindi. Qirg'izistonda Salimboyvachcha nomi bilan tanilgan Salim Abduvaliyev bilan aloqada bo'lgan ikki shaxs qo'lga olindi. Bu haqda Qirg'iziston Sputnik xabar berdi. Qayd etilishicha, ijtimoiy tarmoqlarga tadbirkor Jalil Atambayev va sobiq deputat, bojxona xizmati sobiq rahbari Salayddin Aydarov, O'zbekiston jinoiy dunyosi yetakchisi Salim Abduvaliyev bilan uchrashuvi aks etgan videolar tarqalgan. Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, Atambayev o'z biznes imperiyasi rasmiy kengaytirish maqsadida Salimboyvachcha bilan yaqin aloqada bo'lgan. U katta mablag' evaziga tadbirkorga homiylik va ko'mak ko'rsatgan. Shuningdek, ushbu jinoyatga Salayddin Aydarov ham sherik bo'lgani aniqlangan. Ma'lumot uchun, Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha Mirobod tumani sudining hukmi bilan Salim Abduvaliyev 6 yilga ozodlikdan mahrum etilgan.